Salom hammaga, sizlar bilan Tamiz. Xullas, videodan asosiy maqsad ID yozilma degandim, ID yozilibdi. Video qildim mana. Akkaunt нормально. O'zim братишка mni akkaunti Rovdi, xullas RPlari, KDlari ko'rib turibsiz, normal holat. Erishgan martabasi 3 yil o'ynalgan. Bu kolleksiyalar, ko'rgazma zali, bu o'ynalgan matchlar, KD, o'ldirishlar soni, top 10talik va qurollar. Qurollarga o'tsak, hammasini ko'rib turibsiz. Gapirishni hojati yo'q. Normal qurollar ko'p, bot akkaunt emas. In the realm of the electronic beat, we explore the depths we cannot be beat. Promise me we'll never let go of this magic where our hearts flow. From the pulse of the bass to the shimmering sand, we create an escape a journey within. Yozilgan IDlarga albatta video qilaman. ID yozamiz, kommentariy yozamiz, videoga like bosib qo'yamiz. Xullas, sizlar bilan Thanos bo'ldi. Kontentlarni kuzatganingizdan xursandman. Like bosib, podpiska bosib, kommentariy yozib qo'yamiz. Hammaga xayr, ko'rganda ko'rishguncha.